Endi to'g'risi sportsmenga asosiysi pul-da aka. Men aytdimki, agar dedim menga keladigan bo'lsa, gap yo'q dedim. Zo'r gonorar beringlar dedim, chek dedim. Gap yo'q dedim, urishaveramiz dedim. Chunki erkak bilan menga вообще удобныйda. To'g'risi gap aka, uni qo'li o'y boshqacha bo'lsa ham, unaqa bo'lsa ham aniq o'xshab olaman aka men erkak bilan. 100% bilaman. Agar Alloh peshonamga yutqizsin deb yozmagan bo'lsa, hali shu gapingga javob ber deganlar ham bor-da aka bu narsa. Lekin men ko'zim yetadi shu narsa. Endi sportsmen ko'raladi-ku, qaysi nimada ushlaysiz, qaysinda nima qilasiz. Men shunda ko'ralaman. Erkak bilan urushishim kerak bo'lsa, aka, gazoy ham aka. Menga ham qiziq, aka, normalniy pul to'laydi, aktaganlik aka. Nimadirlik bo'lib olaman. To'g'risi. O'zbekistonda ham odamlar nimadirlar berib yuborsa kerak, erkak bilan tursa aka. Mashinami bilmayman, kreditga bo'lsa bo'ladi.